Zolimning qo'lidan olinmasa, mazlumning yonida turilmasa, u odamning iymonida shak bor dedilar. Musulmonning mavqifi, biz sizni pozitsiyamiz. Zolimning qarshisida mazlumning yonida turishligimiz. Agar biz zolimga yordam bersak, uning gunohiga sherik bo'lgan bo'lamiz. Mazlumga yordam bermasak, Alloh taolo bizni ham mazlum qilib, ana o'shanday yomon bir holatga tashlab qo'yishligi mumkin. Mana shundan nihoyatda ehtiyot bo'lmog'imiz darkor. Oyatlarim inkor etilib, mazah qilinayotganini eshitib qolsangiz, boshqa gapga o'tmaguncha ular bilan birga o'tirmang deb ogohlantirdim-ku. Aks holda siz ham gunohga sherik bo'lasiz. Alloh kofir va munofiqlarning barini jahannamda jamlayajak deb Parvardigor marhamat qiladi. Birov gunoh qilmayapti, lekin gunohni tomosha qilib turibdi. Birov o'zi bevosita o'sha ishni qilmayapti, lekin o'sha ishdan qaytarishga qurbi qudrati yetadi, beparvo turibdi. O'shalar deydi Alloh taolo gunohga sherik. O'shalar ma'siyatga sherik. Har ikkalasi bir xil oladi.